O'rtoqlar, hammaga assalomu alaykum. Mana video osh keldi. Osh keldi shu milliy oshlarimizdan. Shunday ekan, hammalaringizning uylaringizda faqatgina osh bo'lishiga tilab qolamiz. Qani boshlang. Oldik. Voy, to'xta tiqching bermay tursin. Mana qaranglar, svet yonguncha hamma qarsa chop tursin, qo'li band bo'ladi. Ikki qo'llar. Ha, bu go'shtni ham qo'yish yo'q hamma. Hech kim emasmi? Yongandan keyin yuramiz. Boshlaymiz. Qarsa chopsa ham. Hozir yonadi. Chalar. Ye? Ye? Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, hurmatli muxlislar, Instagram, YouTube, kim qatta bo'lsa ham, hammalaringizni mana bugun 31 dekabr soat 12:00 dan 1 minut o'tdi. Yangi 2020 yilni tabriklayman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yangi yilda hammalaringizga baxt, omad, sog'lik, boylik, tinchlik, xotirjamlik, boshlaringizga soyabon bo'lishiga tilab qolaman. Endi bu video albatta bundan bir oy oldin olingan. Endi ko'rinchi narsalar. Men ham kutmadim qor yog'ishini, yog'masligini. Tabriklayman.